Hello obunachilar, sizlar yana Uzzona kanali bo'lib o'tmoqda. Bugun sizlar bilan Free Fire'da 2-2 battle o'ynayman. Xullas, sizlar bilan obunachilar, ko'pchiliklar menga qo'shilmoqchi. Agar sizlarga qo'shilishni istasangiz, mana Duruzam ko'rib oling. Birinchidan kanalga 3 saniygacha like va obuna tugmasini bosib qo'ying. Sizlar uchun bu juda ham tez, biz uchun esa juda ham qiyin mehnat qilyapmiz. Давай. 1 2 3. Obuna va like bo'lgan bo'lsangiz, bilaman. Друзьям ko'rinmayapti. Hozir sizlarga друзьям ko'rsataman. Turinglar. Mana obunachilar, mana mening друзьям. Agar menga qo'shilmoqchi bo'lsangiz, mana shu друзьям yozib oling. Sizga akamni 2-2 o'ynayman dedim, hozir 2-2 bosamiz. 2-2 battle. Avul. Men akkauntim ikkita, agar menga qo'shmoqchi bo'lgan ikkinchi akkauntim 132 250 911 22. Meni ikkinchi akkauntim. Bu ikkinchi akkauntimdan men ba'zi paytlar o'ynab turaman, ba'zi paytlar esa o'ynamayman. Sarva 2-2 qanday o'ynasam, agar pichoq chiqsa, pichoq bilan men o'ynolmayman, to'g'risi. Pichoq menga umuman yoqmaydi. O'tgan safargi obunachim shartini bajara olmadim. O'tgan safar obunachim umuman kallaga bermasdan o'ynang degandi. Shuning o'sha shartni bajara olmadim. Endi bu safar umuman kallaga bermasdan o'ynayman. Kirsalar ham qochar ekanda. Hammang bitta-bittaga, bitta-bitta yoraman. Voy, ko'raman, ikkinchi marta bitta o'ynashimiz. Bolalar o'yini bitta g'irromlik bo'lib qoldi. Bittalar cheti bor ekan. Devorni ortida o'ynayapti. Shunaqa cheti borligi uchun cheti yo'q, normal o'yinchilar bilan o'yinni boshladik. Bom. Bile. Bo'pti, hech narsa qilmaydi, hech narsa qilmaydi. Sherigiman botay. Bu ham o'ynolmaydi, sherigiman. Mana tanlagan qurolim. Tanlagan qurolni o'ylaman.